Assalomu alaykum hammaga. Yangi yil antannasini davom etamiz. Kecha aytib o'tganimizdek, yangi yilni kanalga joyladik. Narxlarni ham joylayapmiz, xudo xolisa. Eng ko'p narx tushgan kolonkalarimizdan biri Volkswagen firmasining 126 modeli kolonkasi. Eng ko'p sotadigan kolonkamiz. Mana shu, xudo xolisa. Hammaga yoqadigan kolonka. Bo'yi ham, o'zi ham ixcham, ancha qulay. Chemodanli, ikkita mikrofonli. 100 wattli bo'ladi. Ko'rishingizdek, mikrofonlari ham yaxshi. Narxi ancha tushdi. Narxlari test rejimda qo'yilgan videolar Telegram kanalimizda tanishishingiz mumkin. Boshqa jihozlarni ham narxdan joylaganmiz. Mana mana bu 9817, 1006 kolonkalarimizda narxlar tushdi. Jihozlarni kolonkalari. Ularni ham narxlarni Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Telegram kanalimiz hamma videolarimizning kommentariyasini pastda ko'p sizga bilan qo'yib qo'yganmiz. Bir ko'rsanglar, test rejimdagi videolar va narxlarni tanishib chiqasizlar. Boshqa kolonkalarimiz ham tushdi. 8818, 8820 kolonkalarimiz ham narxi tushgan. Kanaldan ko'rishingiz mumkin bemalol. 8212 modeli kolonkamiz ham tushdi, mana kattasi. Hammasini kanaldan ko'rishingiz mumkin bemalol. Narxlar bomba narxda. Dastavkalarimiz bor, qilib beramiz hammaga. Juma kungi stikerlarimiz ham davom etmoqda. Ko'rib uspet qilib qolinglar. Hammaga rahmat. Bitta like tugmasini qizg'onmaysizlar degan bitamiz.